Migrantlar bizga endi o'sha haqiqatda hech iloji yo'q bo'lgan paytda kuchli og'riq sindromi bilan o'sha keyin gipertermik sindromlar, tana harorati ko'tarilib, hech bo'lmay temperaturasi tushmayversa, mana shunaqa hech noiloj bo'lgan sharoitlarda bizga migrantlar murojaat qiladi. Oxirgi o'sha endi hech iloji yo'q yoki o'sha joylari qilib aytsa, ikki tayog'ini bitta etikka tiqish vaqti kelgan paytda murojaat qiladi. O'sha endi bu ham yana gap kelib shunga taqaladi. O'sha tibbiy madaniyat nari beri shular haqida ham o'ylash kerak. Har kim o'zini sog'lig'i uchun o'zi qayg'urishi kerak. Eng oson, eng birinchi o'sha tibbiyotda ham ko'rsatmasi oshqozonni yuvish. Oshqozonni o'sha har bir o'sha ambulator sharoitda deymiz, o'sha zaharlangan, o'sha ko'ngil aynish birinchi simptomlari paydo bo'lganidan oshqozonni yuvish kerak. Yuvish uchun o'sha sun'iy ravishda yuvish mumkin. Bu uchun oddiy mana shu uy haroratidagi suv olinadi. Uy haroratidagi suv olinib, kamida 1 litr, 1,5 litr, 2 litr, icha olsa 3 litrgacha ichib, sun'iy ravishda o'sha qusish refleksini uyg'otib, oddiy qo'lini tomog'iga tiqadi, qusish refleksini uyg'otadi, qusib tashlaydi o'sha ichgan suvni. Mana shunda 2-3 martagacha oshqozonni sun'iy ravishda yuvish kerak. Birinchi yordam shu bo'ladi, doimiy ravishda. O'sha birinchi ko'ngil aynib, qusish simptomlari paydo bo'lganda shuni qilish kerak. Va shoshilinch ravishda tez tibbiy yordamni chaqirish kerak. Mana shu endi migrantlardan talab qilinadigan narsa shu. Endi dorilar bor, masalan, birinchi o'sha tetratsiklin uriyat dorilari, o'sha nitrofuranlar, intrafurirlar, introllar, furadanin, boshqa dorilar, shoshilinch. Endi u o'sha joyda tashkil qilib qo'yilgan bo'lsa, aptechkalarda bo'lsa qilish kerak. Men birinchi migrantlardan shuni iltimos qilardimki, o'sha qayerga ishga kirayotganda keldim, bir balo qilib ilindim, meni ishga qabul qildilar, bo'ldi degan o'sha ishi tutmay, birinchi o'zini sog'lig'i haqida qayg'urib, elementar holat, elementar narsalarda bular endi o'sha ma'lum darajadagi o'sha ishga mos ravishda uniformalar talab qilish, o'sha ovqatlanish, yotish joylarida elementar talablarga narsalarni talab qilib, keyin ishga kirishlarini men so'ragan bo'lardim. Endi 21 asr, bir kun emas, 20 yildan ziyod kelib Rossiyada уже ishlayapmiz. Mana shu narsalarni qilib, har kim o'zini sog'lig'i uchun o'zi qayg'urmasa, birov unga sharoit qilib bermaydi.